Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, akalar, ukalar, hammalaringda xonadonlaringda xotirjamlikmi? Akalar, ukalar, mana bugun biz Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Baraka bozoriga kelganmiz. Alixon ukamizni mana токарь zapchastlariga. Токарь zapchastlar deysizlarmi, shu instrumentlarda nimalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana rayberlarimizda в общем ништяк i kelgan. Mana ko'raverasizlar bemalol. Mana bu tomonda mana konuslarimiz, mana lelkalarimiz, помогатель lar, mana сверло larda R18, R17 hammasidan bor mana. Deymi, R18 deysizmi, R9, R10, R6 hammasidan bor. Mana кувалда larimiz ham haqiqiy mana Twin Towerlardan kelgan, mana 8 kiloli, 4 kiloli, 4 kilolilardan kelgan. Soplari ham вообще zo'ridan. Mana qayrag'ochdan bo'lgan, qattiq. O'ta ham qattiq, zo'r. Mana сверлильный станок imizda ham mana абсолютный zo'ri, sariyog'da teshiydiganni mana aylantirib, планетарка lar bilan teshib beraveradi. Hamda bu tomonda mana o'sha ключ larimiz. Nima kerak bo'ladigan bo'lsa, ключ zapchastlar. Hamda bu tomonda mana charxlarimiz. Akalar, ukalar, центр larimizda ham zo'rlari kelgan, mana Xitoyniki, mana kichkinalardan boshlab kattalarigacha. Bu tomonda mana bular ham frezalarni ham, freza oladiganlari zo'rlardan, сверло larda qilichi, qilich. Bu necha beradi? Alixon, mana frezalarimizga ham turgan, ha, idishchalar. Ha, sangalar. Sangalar, frezalar, frezalarimizniki. Mana bu tomonda сорожка larimiz ham bor mana. Вообще dahshat сверло lar. Kelsalang, mana shu yigit yonlangda turadi. Mana. Bemalol akalar, bizda оптом narxlarda, оптом narxlarda qilib beramiz. Xullas, штангель циркуль deysizmi, mikrometr deysizmi, сверло lar deysizmi, barcha токарь zapchastlarda, советский larda вообще zo'rlardan, tishni kavagida tillarni saqlagandek saqlanganlardan mana kelgan. Mana. Mana konda, xullas, kon. Bu tomonda mana сверло lar koni. Albatta, hurmatli obunachilar, sizlarga mana shunaqangi zo'r zo'r, eng zo'r narsalarni, mana shunaqangi абсолютно toza narsalarni nima qilib ketaman. Aka, qo'shib qo'yasiz. Mana bu tomonda mana patronlarimizni ham вообще o'zi borib shunday nimaga qotib oladi, stanokka qotib oladiganlardan kelgan. Mana buni qaranglar, mana metchiklar. Metchiklarni ham shu zo'ridan. Mana assortimentlari, mana biyilgi, o'sha bir yil bundan oldingi chiqqan xitoyskiy o'sha rezistlar, o'shalarda o'zi birinchilardan bu mana shu Alijon ukamiz olib kelgan Qo'qonga. Mana.